Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi ushbu videoyimizda tabrik. Zaida Rametova turmush o'rtog'i aktyor Jumadulla Rametovni tavallud ayyomlari. Umrlari uzoq, sog' omon bo'lsinlar. O'g'illari Aziz Rametov shu munosabat bilan o'z quvonchini Instagram sahifasida bo'lishib o'tdi. Padari buzukboyiga hurmat ehtiromini izhor etdi. Assalomu alaykum men uchun ilk bo'lib maskani. Instagram kuzatuvchilarim, qadri baland mehnatkash mehribonlarim, akajonlarim, ukajonlarim, mo'tabar opajonlarim, soliha qalbi shodon singiljonlarim. Bugun Allohning inoyati bilan meni bu yorug' olamga keltirgan va sababchi sizlardek xizmat qilish uchun ulug' ne'matga sazovor bo'lishimga sababchi bo'lgan. Dunyo sinovlarida menga hayot maktab atalmish buyuk maqtuvdagi adibim Pirim Hazratim, ne'mat u ziratim, zakovatli suratim, padaru buzrik borim, jonim dadamni tavallud ayyomlari. Mening buyuk orzularimdan biri otamni, onamni, akamni va ularning oilasini haj va umra safariga Masjidul Haramga olib borsam. 2022 yil 2 fevral to'yim inshaalloh. Asal oyini ibodat oyi qilish niyatim. Iltimos, shuncha men uchun duoda, yaxshi niyatda bo'ldingiz. Azizlarim, shu kunlarda ham men uchun yaxshi niyatda bo'lasiz degan umiddaman. Qaysi biringiz uchun kuydirgi, yana biringiz uchun suydirgi, yana birontangiz uchun suyuklik ukangiz yoki akangiz, Aziz Jumadullayev Rametovich. Sizdan o'tinib so'raydi. Rahmat e'tiboringiz uchun. Dostlar, videorolikimiz yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doimgidek asla unutmang.